Ustozim aytardi-da, "Men eng o'rgatishim muhim bo'lgan narsa bu maqsad qo'yish" derdi-da. Men ham shuni aytaman. Eng muhim narsa bu maqsad qo'yish. Biz avvalo maqsad bilan niyat farqiga borib olishimiz kerak. Maqsad nima, niyat nima? Niyat bu juda ham amalga oshish shart bo'lmagan narsa. Biz xohlaymiz, mana shunaqa narsa bo'lsa edi, qani edi. Qaniydi mashina olsam, qaniydi uy olsam, qaniydi maqsad maqsadga erishsam deb o'ylaymiz. Ba'zan maqsad deb o'ylaymiz. Lekin maqsad nima? Maqsad orqaga qaytishga yo'l yo'q bo'lgan holat. Maqsadda hech qachon ortga yo'l bo'lmaydi. Maqsad qo'ydingizmi, erishish shart. Qo'ydingizmi, oxirgacha kurashish kerak. Eng oxirgi kuchingiz qolguncha kurashish kerak bu maqsad bilan. Endi biz maqsad qo'yib oldik. A tochkani belgiladik. B tochkani qo'ydik. B tochkaga qarab harakatlanyapmiz. Va juda ko'p odam maqsad qo'yadi, lekin o'sha maqsadiga erishishda qiynaladi va yarim yo'lda ozgina 2 qadam, 3 qadam yurib tashlab ketishadi va unutib yuborishadi. Bunda bizga eng kuchli 3ta instrument bor. Bu instrumentlar birinchisi maqsadingizni ko'proq tasavvur qiling. Siz nima olmoqchisiz? Masalan, siz nima olmoqchisiz? Uy olmoqchisiz. Demakki, siz o'sha uyni tomigacha qandaydir bir derazalari, pardalari, qayerda televizor turishi, televizorning rangi, uyning fasoni, ichki interyer dizayni hammasini tasavvur qilishingiz kerak. Agar siz mana shu narsani to'liq tasavvur qila olgansiz, siz bunga yetishishingiz osonlashadi, chunki hissiyot, his qilayotgan emotsiya bu sizni harakatga undaydi. Ikkinchi instrument bu sabablar. Siz o'sha uyga yoki o'sha maqsadga erishsangiz nima bo'ladi, erishmasangiz nima bo'ladi? Bularni ro'yxatlarga yozib chiqamiz. Men erishsam, mana bunaqa narsalar bo'ladi. Yozib chiqing ro'yxatni. Erishsangiz, maqsadingizga erishsangiz, mana shu narsalar bo'ladi. Erishmasangiz, mana bu narsalar bo'ladi. Hayotimda mana bunaqa yo'qotishlar bo'ladi. Yozib chiqamiz. Ikkita ro'yxat qilamiz. Mana shu ikkita ro'yxatni keyin uchinchi bizni instrumentimiz bu eslab yurish. Biz o'sha hissiyotli tasavvurimiz bor edi-ku. Uyni tasavvur qilardik, mana bu pardasi bunaqa bo'lsin, devori bunaqa bo'lsin. O'sha narsani eslab yurishimiz kerak va sabablarni eslab yurishimiz kerak. Ikkinchi instrumentdagi sabablar. Biz o'sha narsani qilsak nima bo'ladi, qilmasak nima bo'ladi degan sabablarni biz doimiy ravishda eslab yurishimiz kerak. Va bu narsa maqsadimizga erishishimizni tezlashtiradi va uni unutib qo'ymasligimizga sabab bo'ladi. Juda ko'pchilik odam maqsad qo'yadi va unutib qo'yadi. Bu maqsadga erishish uchun juda ham muhim bo'lgan instrumentlar. Bulardan foydalanishimiz kerak. Bular juda muhim instrument.